Taysonni chopdi oktagonliga. Taysonni oktagonliga chopdi. Bo'ldi, endi unga jang bermaydi, normalniy jang ham bermaydi, odamlar qiziqmaydi ham unga. Bo'ldi, ana Satoringni ham olib borib ananga bitta urdiradi. Satoringni olib boradi, bitta urdiradi Satoringni anonga. Kim? Erkabulanga bitta soldiradi. Erkabulan bitta sikadi. Bo'ldi. Ikkalasi ham bo'ldi, ishlatilgan gandon, ishlatilgan prezervativ. Bo'ldi, ular amiga kirdi. Bo'ldi, ular boqilib boqilib endi so'ylayotgan payti keldi ularni. Bo'ldi, mediasiga ham qo'tog'im, boshqasiga ham, jasadiga ham bular chiqarib yuboradi. Ikkalasi ham tugadi, bo'ldi. Ikkalasi ham bitdi. Rostdan bitdi. Men battle o'ynashga men настроением yo'q. So'kaman hozir. Kimni uylasam